Aslında azizler, küfür ve başka hükümlerini her kim çıkışka hakkı yok. Dinimizde araq içgen insanga darra var. Pakdaman ayalini fahşa deb tuhmat qilgan insan isbatlansa unga nisbatan jalda urush bor. Qasos masalalari bor. Lekin buni birontasini hamma musulmon qilish haqqi bor degan joy yo'q-da. Siz biz uni bilamiz masalasini, lekin biz qozi emas, hukm chiqaza olmaymiz. Hatto mana hozir yashayotgan davrimizda dunyo qonuni bor. Dunyo qonunini kim o'zidan o'zi chiqazib birovni olib bor, qamab qo'yadi. Qila olasizmi? Yo'q. Uni sudi bor, uni tergovchisi bor, faloni bor, oqlovchisi bor, qoralovchisi bor va hokazo. Ana undan keyin isbotlansa, u jinoyatga jazo bo'ladi. Xuddi shunday islomda ham bir ayolni, pokdomon ayolni tuhmat qilsa, bir inson bir insonni o'ldirsa, bir inson gunohimizda jalda urlaydigan ishlarni qilsa, shartta o'sha olib Qur'onda aytgan deb jaldani uravermaydi. Uni hukmini chiqazuvchi insonlar bor. Bugun dunyodagi fitnalar mana shundan. Hamma o'zicha aqlli bo'lib, biz bilamiz, bilganimizga amal qilishimiz kerak deb noto'g'ri talqin qilishning oqibatidan musulmonlarning ichida ham bir-birlariga nisbatan mehrning ko'tarilib ketishi kelib chiqyapti.